Uyingizdan chiqishingizdan avval o'zingizni qo'rg'onlamasdan chiqishlik bu aqlga sig'maydigan narsa. Birodar, doim manzildan chiqishdan oldin o'zingizni qo'rg'onlashlikka odat qiling. Chunki bu juda oson va sizga foydali narsa. Bo'lgani sahar va kech bir marotaba Oyatul Kursi, Ixlos, Falaq, Nas suralarini o'qiysiz, so'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rgatgan zikrni qilasiz. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay fil ardi va la fis sama va huvas samiul alim. Ma'nosi Allohning ismi bilan yerda ham, osmonda ham hech kim zarar bera olmas. Chunki Alloh taolo ko'rguvchi, eshituvchi, biluvchi zotdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi aytganki, kimda-kim ushbu zikrni qiladigan bo'lsa, unga hech bir inson, hech bir hayvon, hech bir jin shayton zarar bera olmas. Bu duoni qiling, Allohga tavakkal qiling, Allohdan yordam so'rang, so'ngra Alloh azza va jalla sizga halol va taqdir qilgan xohlagan yo'lingizga boring.